Lekin qiyomat kunida qaysidir a'zosi yo'q odamlarni bu dunyoda a'zo bilan tug'ilganlar havas qilar ekan. Ko'rlarni hamma havas qilar ekan. Nimaga desa, qiyomatda ko'zidan so'ralmaydi. Ko'zidan so'ralaydi desa, ko'z berilmagan, hech nima ko'rmagan bo'ldi, ko'z imtihonini to'xtatdi bunga. Karlar hech nima eshitmagan, quloqdan so'ralmaydi. Soqovlar og'zidan so'ralmaydi, agar nos sigara chekmagan bo'lsa. Chunki soqovlarda ham chekadigani bor-da, ichadigani bor. Ayak qo'li ishlamaydigan yoki ayak qo'li yo'q odamlar agar tug'ilgan bo'lsa, uni ayak qo'li bo'lib turib yomon ishlarni qilganlar havas qilar ekanki, ha, bular shu qo'llari bilan, ayoqlari bilan hech nima qilmaganligi uchun bular so'ranadi. Ayağı yo'q odam qattiq ayağı bilan birovni tepib zulm qila olishi mumkin. To'g'rimi? Nima demoqchiman? Alloh bizga, men nima jasaddagi Allohning ne'matini sanadim xolosman, mana jasaddagini.